Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizning kanalimizga xush kelibsizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, biz sizlarga hozir Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumanidagi mana bu zamin do'konimizdagi motorollerlarimizni, skuterlarimizni, muravaylarimizni, pul toparlarimizni, xudo xolasa zo'rlarini ko'rsatib o'tamiz. Narxlarga e'tibor berasizlar. Xo'p, gibrid, benzinli, xudo xolasa, xullas hammasidan bor. Skuterga taalluqli, xullas hammasi bor. Orientirni tushuntirib o'taraman, Umidjon tushuntirib oling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Savdo markaziga xush kelibsiz. Mana orientirni tushuntiramiz. Qo'qon 3Ko'prik markazidan kirib kelganda zamin savdo markazi yo'lda chap qo'l qismida ko'rinish beradi. Andijon, Namangan, Yangiqo'rg'on markazidan kelganda zamin savdo markazi yo'lda chap qo'l qismida Bovoshbek savdo ishlab chiqarish kompleksi oldida kirish qismida joylashgan. Ularga xolasa, lakasalarimizni nimaga joylab qo'yiladi? Xo'p bo'ladi. Bo'lmasam Umidjon, videoni cho'zmaymiz-da, boshlab ketaveramiz. Narxlarga to'xtalib o'tamiz, amper tezligi va shu akkumulyator nechtaligiga. Boshlaymiz Umidjon. Mana ular rejalarga xudo xolos kabinali motorollerimiz. Bu 2 metrga 1.30 samosval varianti. Eng so'nggi modeldagisi. Aha. Yuk ko'tarishi 1 tonna, 1.5 tonnagacha bo'lgan yukni bemalol o'zi ko'tarib o'zi uchiradigan. Xo'p. Mashina rolni 2 odam bemalol sig'adigan. Akkumulyator amperi 6258, miya motor 1800 miya motor. Balon razmeri 500 ga 12 bo'ladi balon razmerlari. Aha. Masofa to'la zaryadi 50 km'dan 80 km'gacha masofa bosadigan motorollerim. Tushunarli. Xudo xolasa mana ko'tarishi silindrli, mana silindrlar aniq yo'q. Mana hurmatli obunachilar, o'zi ko'taradi, o'zi tushiradi. Akkumulyator nechta dedik? Akkumulyator 5 talik. 5 talik. Jihozlarimiz talab istaklariga qarab kuchaytirilgan versiyalarda moslab hammasini spesialni gibrid bo'lsa gibrid varianti ham moslab solib beramiz. Bo'ldi. Umidjon, endi biz obunachilarga narxi qiziq. Narxini ayting. Narxi eng qiziq joylardan biri 22 million so'mga vodiy bo'yicha dastlabki qilib beramiz. Qolgan viloyatda kelishilgan holatda qilib beramiz. Demak, kelishgan holda dastlabkilar qilinaveradi. Kelishib qolsak bo'ldi. Kelishilsa bo'ldi. Bo'ldi. Onlayn savdo orqali xarid qilishlari mumkin. Davom etaveramiz. Endi 1 tonnalar luks oynaklar qo'yilgan, tonirovkalari bilan. Aha. Eshik ruchkalari mana o'zi knopkada ko'tarib o'zi uchiradigan modeli. Eng oxirgi modellaridan. Mana bu yo'q. Elektron endi oynalar ham. Akkumulyatorlar spesialni nimalarga qo'yib beramiz. Amperlarni katta kichik qilib xohlagan. 2024 batareyka. 2024 akkumulyatorlar. Akkumulyator 75 talik akkumulyator 6 taligacha bosib beramiz ekan. Eng katta akkumulyatorimiz 75 ning o'zgami savdo markazida sotuvda mavjud. 5 talik desa 5 talik, 6 desa 6 talik qo'yib beramiz. Yaxshi. Narxiga Narxi 24 million so'mdan bu modelimizni 1 tonnali modelimizni xarid qilishlari mumkin. Ranglari bor ekan. Ranglari, rasvetkalari ikki xil rangda hozir sotuvda mavjud. Marli. Davom etaveramiz. Endi mana bu zontikli modellarimiz. Qaysi birlari? Qovonlar, aha. 1 tonna, borti 180 ga 130 bo'lgan Dragon modelida ishlab chiqarilgan 14,5 million so'mda vodiy bo'yicha dastlabkasi bepul. Akkumulyatorlar 72 ga 58 amper akkumulyator qo'yilgan bu motorollerimizni Zavodskoy o'zini zontigi bilan kelgan oldi qismini ko'rsatib berishni so'raydi. Aylanib o'tamiz. Ikki xil model bor. Buni zontikli model deymiz-a? Zontikli deyiladi. Qo'l kabina. Xohlasa ikkita farasini olish mumkin, xohlasa to'rtta farasini olish mumkin. Zashitning dugalari, suyangichlari. Keyin bu dugalar o'zi qo'yilmaydi, qimirlamaydi. Ular zavod. Zavod 14,5 million so'mdan dollarga uradigan bo'lsa 1150 dollardan vodiy bo'yicha dastlabkasi bepul. Qarang Umidjon, bularda monitor, panitor, signalizatsiya, signal tormoz hammasi bor. Hammasi bor. Qulaylik. Funksiyalar. Funksiyalari mana audio sistemalari. Mikro zaryadchiga kelib, o'ta hamma afzalliklari bor. Hamma qulayliklar bor. Bor. Bunga to'xtalib o'tmaymiz, aytib qo'yamiz-da. Mana eng muhim bo'lgan joylardan biri ramalar 3 qavat. Umumiy qilib tushuntirganimizda buni o'zi bilan keladigan balon kulish, dankira, zapaska bilan hamma yo'g'i mavjud. Kaska jiletigacha hamma yo'q. Qo'shib beriladi bular. Qo'shib shundoq ham beriladi. Aksessuarlar sotuvda bormi? Keyinchalik akkumulyator, balon, zapchaslardan muammo yo'q, zapchaslarini ko'rsatamiz hozir videomizda. Bo'ldi, tushunarli. Davom etaveramiz. Endi bu yoqqa chiqamiz. Aha. Endi 1 tonnali modellarimizda mana bu yoqda. Mana bularimiz. 58 amperli akkumulyator qo'yilgan. Bortlari yoniga so'ri bo'lib ochiladi. Hop. Miya motor 1.8. Narxlar 14 million so'mdan xarid qilishlari mumkin. Masofa bosh to'la zaryadda 50 km'dan 100 km'gacha masofa bosadi. Mana motorollerimizda audio sistemalarigacha hamma qulayliklari mavjud. Hozir bu yerda. Endi buni 500 kilo modelimiz Pro Max Plus modeli. Hop. O'rta baland deyiladi aka buni. Mana ko'rsatib. Bor chuquridan-a? O'rta chuquridan. Razmeri 1.60 ga 90, balandligi 80. Bu modelimizning narxi sotuvdagi 14,5 million so'mdan.
Nimaga bu qimmat ishlari mumkin? Hozir buni arzonlarini ham ko'rsatamiz, arzon modellari ham bor bizda. Bu qo'sh bortli miya motorlari 1.5 ming bo'lgan katta amperli akkumulyator va akkumulyatorlari 72 70 ga akkumulyator qo'yilgan 500 kilo olmoqda. Tushunarli. Endi bu yoqda akkumulyator 500 kilo olimiz oddiy variantlari mana bu yoqda. Akkumulyatorlari 60 ga 52, 5 ta amperli bo'lgan miya motor 1200, masofa boshi 70 kilometrdan 80 kilometrgacha masofa bo'lsadi. 500 kilo dedik. 500 kilo. 11 million 400 ming so'mdan xarid qilishlari mumkin. Tushunarli. 1 tonnalikmi, 1.5 tonnami? 1 tonna, 1.5 tonna yukni bemalol olaveradi. Oladi degan. Ana. Chrom Max Plus'da yarim modellari. Buni eng nima joylarini ko'rsatib o'tamiz bu qismlarini. Mana qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana qismlar bor. Xo'p. Amazator versiyalari mana bu yerda. Xohlasa ochiq amazator, xohlasa yopiq amazatorlar bilan spesialni qilingan. Akkumulyatorlar 72 ga 75 amperli akkumulyatordan 6 ta qo'yilgan. Miya motor 1800, balon o'lchami 500 mm zapaska balonlari bilan. Profillar hammasi tayyor. 6 qavat yurgizilgan. Audio tizimi hamma yo'g'i mavjud bo'lgan motorlarimiz. Eng buni qulayliklarini tushuntirib o'tadigan bo'lsak, masofa boshi 120 km-gacha bemalol masofani bosib o'tadi. Bu motorlarimiz. Sotuvda mana shu akkumulyatorni topsa bo'ladi. Sotuvda bexijolat. Bemalol topsa bo'ladi sotuvda. Shu bor bizda. Lubo zapchas bozorlarida bo'ladi. Lubo zapchas bozorida Zamin savdo markazida chiqib qolsa topib beramiz. Topib beramiz. Tushunarli. Bizda sotuvdan mavjud. Endi buni narxi keladigan bo'lsa, 16,5 million so'mlar vodiy bo'yicha tasdiqlansa bepul. Aha, vodiy bo'yicha. Qolganlar kelishiladi. Qolgan holatda kelishilgan holatda bo'ladi. Tushunarli. Davom etaveramiz. Baholasa bu modelimizdan keyin mana bir yangicha modellari bizda hozir yo'q. Bo'rti 220 bo'lgan uzunligi. Aha. 220 ga 130 bo'lgan modelimiz mana bu yoqda. Chiqaramiz. Xo'p. Bu ancha uzunroq ekan endi bu. Bu ancha uzunroq bo'lgan modelimiz mana bu yoqda. Ko'rsatadigan bo'lsangiz aka. Ha, ancha uzun. 20 ga 130 bo'lgan modelimiz. Aha. Yuk ko'tarishi 1.5 tonna deb sotyapmiz, lekin bundan ham kattaroq oladi bu modelimiz. Lekin buni o'tiradigan sidinkali joyi 2 kishi bemalol sig'ar bu yerga. Aha. O'tiradigan joyiga. To'qchilar ham bor ekan, zashitni dugalari hammasi bor. Yo'q, bor. Keyin buni ramasi o'zidan butun kelgan rama. Bir qavat, ikki qavat bo'lmaydi, butun bitta kelgan o'zini ramasi bilan. Tushunarli. Ko'tarilishi ruchnoy. Ko'tarilishi ruchnoy bo'ladi aka. Tushunarli. Damaz yuki nima yukni oladi? Labo damaz yukini olib bemalol olaveradi. Damaz, labo nima yuklarni bemalol olaveradi. Yana endi pulini ayting. Puli qiziq. 16,5 million so'mda bu modellarni xarid qilishlari mumkin. Narxlari ko'tarilib tushishi mumkin, amperiga mijozlarning talab istaklariga qarab. Aha. Bu akkumulyatorda aytdingiz, xo'p. Akkumulyatorda. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Xo'p. Bu rasvetkalarni deb qo'ysam bo'laveradimi? Bular rasvetkalari. Ranglari. Benzinli motorollarimiz, keyin o'zaro tanishtiramiz. Mana bu turdili bo'lgan 500 kiloy ko'tarishi mo'ljallangan. Doniga so'ri bo'lib ochiladigan motorollar. Yon tarafdan. Yon tomondan ochiladi. Aha. Akkumulyatorlar 72 ga 58 akkumulyator bo'lgan. Miya motorlar 1.5 ming miya motor. Masofa boshi motorollarimiz 100 kilometrgacha bemalol masofa bosadi. Yana Zamin savdo markazida garantiyalar bormi degan savollar tug'iladi. Xo'p. Biz faqat akkumulyatorga 1 oyga garantiya beramiz. 1 oy ichida haqiqatan ham bizga olib kelsa, akkumulyatorlar bitta bo'lsa, bitta, ikkita ikkita bo'lsa, ikkita almashtirib beramiz. Beriladi. Shuni o'ziga o'zi almashtirib beramiz akkumulyatorini. Tushunarli. 500 kilo olim motorollarimizning narxi 12 million 500 ming so'mdan baholasa qilaveramiz. 12 million 500 ming so'm. 500 ming so'mdan. Buni arzon modellarini ko'rsatdik, 11 million 400 ming so'mdan. Akkumulyatori sal kichikroq, 5 talik bo'lgan holatdagisi. Tushunarli. Endi ana bu yoqda aka, mana bu zombie modellarimizni 5 xil modellar. Shundan o'taylikmi? Shuni ko'rsatib qo'yaylik. Mana. Polkabinalik zontiklarimiz mana. Zontiklarimizni har xil turidan. Oldida lavovoy bor. Turida mana bu yoqda olaman desa 14 million so'mdan 1100 dollardan vodiy bo'yicha tasdiqga qilib beramiz. Kilosini ayting. Kilosi 1 tonnali bo'lgan, 180 ga 130 bortli bo'lgan.
Akkumulator amperi 72-68 akkumulator qo'yilgan. Tezligi? Tezligi 60-65 tezlikda harakatlanadi. Masofa? Masofa boshi 90-100 km bemalol yura oladi. Ana endi pulini ayting. Puliga keladigan bo'lsa 14 million so'mga beramiz so'mga. Dollarga uradigan bo'lsa 1100 dollardan vodiy bo'yicha dastlabki. Qolgan unchumchasi bormi, kelishiladimi? Unchumchasi yana kelishadi. Bo'ldi, tushunarli, hurmatli obuna. Shular qo'ng'iroq qilaverasizlar. Demek mana yumaloq simoni bor ekan, i mana bu tekkizroq bor ekan. Fasoni. Xohlasa butun zavodskoy bortlisini olaman degan mijozlarimiz ham chiqadi. Bu yoqda mana shaboda uradi. Xo'p. Yoki boshqa uradi. Yozgi kunida, aha. Yozgi kunida yoki qish kunida menga sal shaboda uradigan mijozlarimiz mana anaqangi berk pol kabina. Berk holatda xarid qilishlari ham mumkin. 15,5 million so'mdan sotuvdan mavjud. Tushunarli. Xudo xohlasa narxlar uyalib qolmaymiz. Aylanib kelishaversin. Lüboy joyda ko'rib, lüboy joy tekshirib bizga aloqaga chiqishlari mumkin. Mana hurmatli obunachilar, bemalol qo'ng'iroq qilib, yana batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Endi mana akajon 500 kilo olim modellarining 2 xil modeli bor. Narxini mana tanishtirib o'tamiz. Mana bu modelimiz mana 14 million so'mdan 60-58 amperli akkumulyator qo'yilgan, miya motor 1.5 ming. Masof boshi 100 km yuradi. 14 million so'm naqa beramiz, kelishtirib beramiz. 500 kilo. Endi tezlik, masofa o'sha standart. Tezlik, masofa bir xil. Bo'ldi. Endi bu sal qimmatroq, mana bunaqa yangicha modelda, tepada projektorlari bilan bo'lsin degan mijozlarimizga 15 million so'mdan beramiz buni. Sal bunga nisbatan qulaylik afzalliklari bor. Nimada deb savol bo'lishi mumkin? Akkumulyator amperi 72 ga 70 lik akkumulyator qo'yilgan. Demak, katta. Kattaroq, spesialni qo'yilgan bu. Qolgan funksiyalar bunda ham bor endi. Qolgan funksiyalar hamma planshetlari, signalizatsiyalar hammasini beradi. Tushunarli. 180 ga 130 bo'lgan, 1 tonnali modelimiz. Tekshirib ko'rib olishlari mumkin. 180 ga 130. Miya motor 1.5 ming, akkumulyator 60-58 amperli akkumulyator qo'yilgan. Oldida oynaklari bilan. Bu narx vodiy bo'yicha dastlabki bepul 2 million so'mdan. O'zingizdan qilib berasiz. O'zimizdan qilib beramiz dastlabki. Qolgan viloyat kelishamiz, a? Qolgan viloyatda kelishamiz. Endi vodiy bo'ladi degani Farg'ona, Andijon, Namangan deyladimi? Xo'p, Toshkentga, Tepaga endi kelishiladi. Kelishilgan holatlar qilib beriladi. Tushunarli. Endi Arlando modelimiz. Aha. Xohlasa endi ko'p hozir bejonaga ayollarimiz ham ko'p minishyapti hozir bu. Xullatdan shunday nima qilib qo'ysiz? Sana ham qorimiz qo'lda. Xo'p. Ham oyoqda ikkala vazifani ham bajaradigan model. Xo'p, hurmatli obunachilar, changlarga e'tibor bermaysizlar. Biz ko'chadamiz, ko'chada turarkan. Lekin mijozni qo'lga topshirilganda chiroyli qilib topshiringlar. Mana mo'ykalar, burnaga topshirib, tozalab berib kelinadi mo'ykalar. Tushunarli. Narxini aytaylikmi sizga? Narxi 14,5 million so'm. Narxi beramiz bu materiallarimizni. 14,5 million so'm. Akkumulyator amperi nechalik deyish mumkin? 72 yoki 65 amper qo'yilgan. Miya motorlar 1.8 miya motor. Amortizator resorlar 4 tadan qo'yilgan tayiga. Tushunarli. Xo'p. Endi akajon, mana qangi mingni kichkina 300 kilo olam bo'yichalarimiz. Aha. Hali yon taraf teshik ochilarmidi? Ochiladi. 11 million so'mdan vodiy o'zida sotiladi. Qancha olardi 300 kilo? 300 kilo yetib. Yonda eshik ochiladi, bekitsa yuk oladi, yana to'q holatiga passajir olaveradi. Ha, ana. Anasini ko'rsatib beraman. Bo'ldi mana. Demoqchiman, ayollar ham, yosh bolalar ham chiqaveradi. Bemalol chiqaveradi. Lekin mana bu yoqda kim bunday qiladigan bo'lsa, tilichilik ham ketaveradi, yukini ham olaveradi. Hamma afzalliklari bor. Oldida oynaklari qo'yganimiz yo'q, hali to'liq. Bular qo'yib beriladi. Audio sistemalarigacha bor. O'zi bilan kelgan hamma aksessuarlarigacha bor, beramiz. Akkumulyator amperi nechalik deyish mumkin aka? 60 ga 40 akkumulyator qo'yilgan. Masofa boshi 80 km-gacha bemalol masofa bosadi. Panelingacha bor bu materiallarimiz. Qiynalmaydi. Qiynalmaydi, bemalol yuklash joylarga chiqishlari. Xo'p, tezligi? Tezligi buni 45-50 tezlikka chiqaradi. Chiqaveradi. Undan lekin yuqori bas. Xo'p, ko'p obunachilar so'rayapti. Hozir danima men hozircha pravani so'rashgan yo'q-a? Hozir endi aka bizda hozircha prava nima qilingan so'rashgan. So'ralgan yo'q-u? 2025 yil mart oyidan bunday holat bo'ladi deb turibdi. Mumkin. Qilinadigan gap so'z bo'lib turibdi. Tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, juda ham ko'p yozyapsizlar kommentariyaga. Mana Mijon ukamiz aytib o'tdilar, lekin hozircha danima men so'ralgani yo'q. Xo'p, narxi? Narxa keladigan bo'lsa 11 million so'm naqa beryapmiz. Qolgani batafsil. Qolgani batafsil kelishamiz. Keyin mijozlarimizdan so'raymiz, kaska bilan minishlarini mijozlarimiz so'raymiz. Yo'lda yurganda chiqqanda kaska bilan yursa yo'lda nahodima to'smatlik bo'ladi. Nima shunday qilishlarini keyin ogohlantiryapti. Qoidaga rioya qilib. Rioya qilish kerak. Albatta. Endi bu yoqda aka, mana kichkina modellari bor. Mana bu yoqda
200 kilo, 150 kilo ko'tarishi mo'ljallangan bu modellardan ham bor ekan. Narxi 10 million so'mdan. So'mga. Aha, 10 million so'm. 250 kilo, 300 kilo yukdi bu bemalol ko'tarib harakatlanadi. O'sha sedinasi yotadi, adashmasam. Yükünü hem alıp yürüyordu. Oylasını hem alıp yürüyordu benim adam. Bana. Buna iki kıl modeller var. Koklasın saket diskalı variyatını alırsın. Koklasın saket diskalsız. Bana bir oldu. Saket diskalısı yan var. Saket diskalısı yan var. İki kıl modeller var. Aha. Hakim kim bir kanakası yoksa? Ağız taligini alışları mümkün. Koklasın. Diş taligini alışları mümkün. Narkıda farkı var mı? Narkını bir kılgı veremiz. Narkıda farkı yok. Bir kılgı veremiz. 10 milyon sonra getirli alışları mümkün. 10 milyon sonra getirli talla keçi olardı. Benim olarak getirli alışları mümkün. Rengleri var. Rengleri var. Buna üç kıl modeli de var. Aha. Koklası bu modelini, koklası bu üç kıl modeli alışları mümkün. Şunlar. Şimdi pol kabinalı var ya. Zontili olsun diye mecazlarımız. Bana bunu koyayım. Koklası zontilerini koy bir an. Aha. Bunda qanday zontili 10 million so'mdan aka zontilari bilan qo'yib beradigan o'rinlari bor aka. Shunaqa modellarimiz bor. Shu modellarimiz bor mana qo'yna zavodsiga 10 million so'mdan bor hozir sotuvda mavjud. Endi pol kabinalisini mana bunaqangi zontili zavodskoy bo'lgan mijozlarimiz aka 11 million so'mdan bunaqangi modellarni xarid qilishlari mungkin. Akkumulyator amperlar necha degan savol tug'iladi bu yerda. 60 ga 32 lik akkumulyator qo'yilgan. 50-60 km masofani to'la bosib o'tadigan. Tezligi? Tezligi 45-40 tezda harakatlanadi. Lekin yuqori bas. To'g'ri. To'g'rini aytgan yaxshi-da va to'g'risini aytgan. Ochig'ini aytgani yaxshi. Tushunarli. Narximiz esa? Narxi 11 million so'mdan beramiz. Kami netigi bormi yo'qmi? Kamiga kelishib beramiz. Demak, savdolashsa bo'laveradi. Bo'ladi. Tushunarli. Endi mana 300 kiloli motorollarimiz to'rt xil modelda bor. Xo'p. Xohlasa bu rasmiy tasdiqlasa olishlarimiz uchun eng motorollarimiz kenja to'ylaridan biri. Akkumulyator 60 ga 32 ligi bor. 60 ga 45 lik, 60 ga 52. Hamma modellarda mana bor, mana. Buni 300 kilo oddiga? Buni 300 kilo yuk ko'taradigan modellar. Bu tarafga o'tib olaman. Aha. Bu modellarda xolos aka 11,5 million so'mdan kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Endi nimaga bu deb ishim mumkin? Akkumulyatorlarni spesialni qilib beramiz. Narxi 10 million so'mga tushib berishimiz mumkin narxini. Akkumulyatorlari kichindalashadi. Demak, akkumulyatorda amperi pasayadi. Akkumulyator amperi pasayadi. Mana shu xohlagan modellarni tanlasa, olasan mana bular. Zborka oldi, yig'ishyapti mana klientga. Mana bu yig'ilgan variant, qizil holatda yig'ilgan variant. Mana shu ko'rinishda yig'iladi. Audio sistema, hamma yo kaska, umumiy qilatida hamma narsalari bor. Onundan ekan, to'g'rimi? Qorasi, qizili, i mana bu to'mli. Bu akajon rangi uch xil bo'lishligi mumkin. Modeli ham uch xil bu yerda, aka. Xo'p. Modellarimizda. Puli bir xil. Puli, lekin akkumulyator amperiga qarab narxi o'ynaydi. O'zgaradi. O'zgaradi. Shunday aka. Tushunarli. Endi yangicha mana bunaqangi aka. Brezda kojini sedeni? Kojini sedeni. Xohlasam maloshli sedenlar nima qilishlari mumkin aka? Aha. 1350 dollardan xarid qilishlari mumkin. So'mga o'radigan bo'lsa 1017 million so'mdan xarid qilishlari mumkin. Nimaga buni qimmat degan savollar kommentariyalarga yoziladi. Aha. Akkumulyatorlari 72 ga 32 ga akkumulyator og'zida qo'yilgan. Tormizlari jitki sistema. Endi bu yoqda aka zadnik kameralari bor, mana ko'rsatadi. Mana hurmatli obunachilar, orqa tarafini ko'rsatib o'taman. Avtomobilga ham o'xshab ketar ekan. Juda ham chiroyli dizaynerga ega bo'lgan. Aha. Modellarimiz yaxshi. Xolasa, orqanejnik, rushnoy hamma sistemalari mavjud. Signal, signalizatsiya, pultlar hammasi bor endi. Orqa zadni kameragacha ko'rsatadi. Yaxshi. Ular ham bor. Endi uni olsa, akajon, mana bu elektronli ular zontli modelimizda. Eng qimmat versiyasi. Garantiyasi qanday degan savol bo'lishi mumkin. Qimmatligi uchun bu akkumulyatorlarimizni 5 oy garantiyasi beramiz hamma joyiga. Hamma narsasiga. Hamma narsasiga garantiya. Tushunarli. Xo'p. Endi bu yoqda aka mana 500 kiloli motorollarimiz arzon variantlar. Qaytdi. Xo'p, hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana bu yerda 500 kiloli motorollarimiz 60'ga 45, 60'ga 52, 60'ga 58 akkumulyatorlarni bosib beramiz. Eng maksimum yurgani 50 km, 60 km, holatda 100 km'dan 140 km yuradigan qilib spesialni tayyorlab beramiz. Motorollarimiz mana 500 kiloli yuk ko'tarishga mo'ljallangan. Narxini eslatib qo'yaylik. 12 million so'mdan xarid qilishlari mumkin. 12 million so'mdan. 12 million so'mdan. Nechta rangi bor dedingiz? Rangi 5 xil rangda mavjud. 5 xil rangda mavjud.
tushunarli. Xolos, endi mana bunaqangi katta aka, balonlari shiroki bo'lsin degan mijozlarimizga. Traktor balon deyiladi balon aka, mana. Qaysini aytayapsiz? Mana shuni. Mana kattasi mana bu. Xo'p, shu kattadan. Shu katta. O'zi ham katta ekan balon. O'zi ham. Xohlasa yoniga so'rib bo'la ochib, xohlasa orqaga ochasiz aka. Mana bu. Tanishtiradigan bo'lsa aka, mana bort qismi yoniga ham, orqasiga ham ochiladi bo'lamizda. Aha. Mana shuni orqasi spesial qilingan aka, mana orqa tomoniga ham ochiladi. Ya'ni foydalanaman degan, masalan, bozor uchallarida juda bir hali holatda foydalanadigan. Xolos, yondan xolos orqadan ochib foydalanaveradi. Shunday. Narxi 1200 dollardan qilib beryapmiz materiallarimizni. Oldida mana oynaklari bor. 120 km masofa bosadi. Bu materiallarimiz 120 km masofa bosmasa, motorni qaytarib kelib berishlari mumkin. 120 km gacha yuradi deysizmi? 120 km gacha yuradi. Bu pustoy holatda. Qoyil. Agar yuki bilan yuradigan bo'lsa 70-80 km masofani bemalol bosib o'tadi. Og'ir yuki bilan. Og'ir. O'sha aytilgan, o'sha standart yuki bilan. Tushunarli. Miya motorlari nechilik degan savol bo'ladi motorlarimizda. Miya motorlari 1800, akkumulyatorlari 72-72 akkumulyator qo'yilgan. 6-72 akkumulyatordan bosilgan. Aha. Yurish masofalari juda ham bir spesialni ishlangan mutaxassislarimiz tomonidan baholanadi. Bagaj narsak hamma nimalari mavjud. Yana bir eslatib qo'ying narxini. Narxi 1200 dollardan, so'm gap chiqilgan bo'lsa 16,5 million so'mga to'g'ri keladi. Tushunarli. Aha. Endi mana bu yoqdagi kichkina minilarim bor. Hojdalarim bor. Mana foydalanadigan yengil kenja toy modellarida. Hojatalarga. Buyurib mazza qilmanman. Bog'cha, do'kon, masjidga kelib chiqadigan. Akkumulyator ampullari 60-20, masofa bosi 80-100 km masofani bemalol bosib o'tadi. Narxlari super aksiya narxiga ketyapti. 540 dollardan kelib tanlab olishlari mumkin. 540 dollar. 540 dollar. Endi bu modelni 3 xil modeli bor ekan. Nimaga bunday deyapsiz? Men savollar qilaman. Aha. Bu sal kattaroqmi, rangi boshqami? Bu kattaroq bo'lgan. Kattaroq ekan bu. Balonlari ham shiroki, 6 ta akkumulyatorli, 72 ga 20 amperli akkumulyator qo'yilgan. 600 dollardan kelib bu skuterimizni xarid qilishlari mumkin. Bu modellarimiz mana bu yoqda, xolosa. Balonlari jinday bo'lgan bo'lsa farq qiladi. Shaka diskali. Diskali bemalol oldi yoqqa sidenalar surilib keladigan modelimiz. Shunarli. 120 km masofa bo'lsa, bu sinovdan o'tgan, tekshirilgan. Endi arzon modeli kerak. Aramlardagi kichkina modellaridan ham bor. Bu nimaga arzon deyishlari mumkin? 500 10 dollardan bu deb o'zi dastlabki qilib beramiz. Lekin o'sha bu masofani bosganda bu ham bosadi. Bu ham bosadi, kamroq bosadi. Xo'p. Buning akkumulyatori 48-20 qo'yilgan. Ha, 48-20. 4 tali akkumulyator qo'yiladi, xohlasa 5 tali qilib beramiz. Talab istaklariga qarab. Ha, qo'shib beraveradimi? Qo'shib beraveradi. Mana bu yerda 4 taliga, 5 taliga, 6 tali. Lekin modelida ham farqi bor. Spesialni qilib beraveramiz, tayyorlab. Tushunarli. Xo'p. Endi bu yoqda mana bunaqangi akajon, bir kishi, ikki kishi bemalol qada yuradigan modellarimiz ham navbat keldi aka. Oldiga chiqib sakrashlari ham mumkin aka. Bu bukilib ketib yoki boshqa bo'ladigan xonasi yo'q aka. Akkumulyatorlar 62 32 akkumulyator qo'yilgan. Narxlari 10 million so'mdan xarid qilishlari mumkin. Kichkina uch balonlarimizda. Mana bunaqangi bir kishilikka mo'ljallangan, hozir kuzgi mavsumda yuraman degan mijozlarimizga bunaqangisini deb xarid qilishlari mumkin. Narxi 700 dollardan bo'ladigan bor. Endi 4 balonlisini xarid qilaman deyishlari mumkin. Buni 3 balonli emas, menga 4 balonlisi kerak degan mijozlarimiz ham chiqadi. Golfga o'xshab ketar ekan. Golfda kichkina eng kenja toylari. Aha. 9 million so'mdan kelib, buni ham xarid qilishlari mumkin. Tushunarli. Endi hozir yana ham bizda aksiya bo'lib turdi, 3 balonli mana kattalarini. Xo'p. 9.5 million so'mdan kelib xarid qilishlari mumkin. Hozir aksiya narxi. Qishki kunida foydalanib qolish kerak ekan-da. Qishki kunida bemalol foydalanib qolishlik kerak. Aha. Bu modellarimizdan ham baholasi bor. Endi akajon bitta modelimiz esdan chiqib qolibdi mana bu yoqda ikki xil modelimizda. Bort 220 Pro Max Plus. Hop. 1.5 2 tonna yuklab bemalol ko'tara oladigan. Chuqurdan ha, bor. Chuqurdan. Ha, bort 2 metrlasidan. Bu ham katta bo'lgan. O, ichi basseyn ekan buni. Ichida bemalol yozgi kunda cho'milishlari ham mumkin aka. Nimalarni yopib foydalanishlari ham mumkin. Mana bu ko'rinish qismlari aka. Balonlar 512, miya motori 1.8, akkumulyator 72 ga 75 amperli akkumulyator qo'yilgan.
narxi deyish mumkin aka buni. Narxi egalariga bo'lsak 1320 dollardan vodiy bo'yicha dastlabki qilib beramiz gigant variantini. Eng kattasi. Eng kattasi bundan. Qulaylik funksiyalar, magnitofon, ular hamma narsa bo'lsa kerak. Hamma yo'g'i bor, full pozitsiyasi. Endi yo'q bizga arzonroq modeli bo'lsin degan mijozlarimizga mana bunaqangi 1150 dollardan gigant variantlarini ham olishlari mumkin. Akkumulyatorlar 70 tadan ortiq qo'yilgan, spesialni zapaska balonlari bilan, oynaklari bilan mana bu yerda NPS. Xohlasa kartaga o'tishlari mumkin mana bu yerda NPS modellar. Aha. Ham kalitga, ham kartaga o'tishlari mumkin. Tushunarli. Yana bir bor narxi shularda. Narxi 1150 dollar vodiy bo'yicha dastlabkasi bilan. Narxiga so'mda pishib beradiganmiz 15 million so'mdan so'mga qilib beramiz. Tushunarli. Modellarni xohlasa mana bu yerda kabinalarimizni yana xohlagan rasmiyatlari. Veloskuterlar. 20 lik saka diskalar. Xo'p. Narxi 315 dollardan kelib xarid qilishlari mumkin modellarimizni. Qormiz yetkizib oldi orqa 48-20 lik ham bor, 60-20 lik avtobusi ham bor. 315 dollardan kelib bemalol xarid qilishlari mumkin modellarimiz. Yaxshi. Endi mana bunaqangi 2 850 000 so'mdan ham hozir bizda skuterlar hozir sotuvda mavjud. 2 850 000 so'mda qanaqa skuter deyish mumkin? Mana karobkada turibdi, mana yig'ilgan. Aha. Yerdagi karobkalar aka, bu yoqda. Karobka deysiz. Karobkalar. 2 800 qanaqa model deyish mumkin? Mana bunaqangi 3-10 modellar. 48-20 lik modellar qo'yilgan. 2 800 50 000 so'm. Bu o'sha cho'ntak birinchi chiqqan legendarni. Legendar. Aha. Kamyon bor deydim aka bizda. Kamyon eng arzonidan. Mana bu yoqda mana aka cho'ntak modellari 5 tali 16 ga diskalli modellar. Bu modellarni 4 million so'mdagi xarid qilishlari mumkin. Tushunarli. 4,5 million, 4 million 800 ming so'mgacha bo'lgan modellarimiz 16 ga diskalli. 4 million 800 ming so'mdan bemalol. Bu yangi model keldi. 2024 dizayn. 2024 dizayn. 4 million 800 ming so'mdan. 4 million 800 ming so'm diga. Dollarga qancha bo'lyapti shunda bu? Dollarga chiqadigan bo'lsa 300 aka 50 360 dollarga to'g'ri keladi. To'g'ri kelyapti. Yaxshi, zo'r. Arzon modellar yana bu yo'q, arzon modellar. Mana bu modellar narxi sitlarga o'tib bu modellar sal buni oldinga chiqqan versiyasi 325 dollardanga bu skuterlarimizni xarid qilishlari mumkin. Qaning, umidjon yondan olib 325 dollardan hurmatli obunachilar qishki kunida foydalanib qolsa bo'ladi. Olib, mana nimalari qotirib chiroyli qilib beriladi, to'g'rimi? Komplekt qilib beriladi. Hamma yog'ini qilib beriladi. Tushunarli. Endi arzon modellar, masalan, 16 saka diskali bittalik farallar. Xo'p. Mana bu yerda 310 dollardan keyin bu modellarimizni xarid qilishlaringiz. Nima arzoni bor ekan? 310 dollar. 310 dollar. Buni 300 dollarlik modellari ham bor, ko'rsatamiz xolos siz aka. Nimalar ichida tergagan holat. Bo'l, demak shuni 300 dollarligi ham bor. Dizayn, fason bir xil. Amperda farq qilsa kerak. Akkumulyatorni berib bir xil 60 ga 20 amperlar. Shunday. Faqat balon saka diskasi 14. Bu 16. Ha, bo'ldi. Bu 16, 14. Shunda farqi bir qolgan. Dizayn, fason bir xil. Ko'rinishi bir xil. Tushunarli. Endi bu yoqdagi cho'ntak modellari, hozirgi kalon kabi modellar 300 dollardan kelib, hamma yo'llar full pozitsiyada tarif qilishlar mumkin. Aha. Xo'p, bular menimcha benzinlik-a, Mijon? Benzinli variantlarimiz. Aha. Mana bu xolasini 600 kilo olib bo'lgan. Mana tek avtomat korobka. Xo'p. Mana bu yerda benzin rasxoti 100 km masofani 4,5 litr bilan bosib o'tadigan. Bosib o'tadi. Benzinli, faqat benzinga yuradigan modellarimiz. Bu alaqa anaqa nima deydi? Dvijok emas, ha bu. Dvijok emas, faqat benzin. Bu o'sha zavodskoy benzin. Zavodskoy benzinlar, dvijok emas. Bo'ldi, tushunarli. Narxini ayting. Narxi 1550 dollardan keyin farq qilishlari mumkin. Xo'p, bunimizchi. Endi bu kichkina model. Bu 4 kilo bo'lgan model. Kichkina. Bu benzin. 300 kilo, 400 kilo benzinli modelimiz. Xo'p. Narxi 1450 dollardan keyin bu avtomat korobkasini xarid qilishlari mumkin. Avtomat korobka benzinlik. Benzinli. Ular tezligi necha bo'ladi? Tezligi ularga 120 ga chiqadi. Ye, bular vaqt tez ekan, ha? Bu ta ham tez bo'lgan model. Tushunarli. Bu ham o'sha dvijok pishok emas u, haqiqiy zavod benzin. Narxini ayting. Narxi 1400 dollardan qilib beramiz. Tushunarli. Bu 300 kilo, 400 kilo bo'lgan. Xo'p, mana bu gigantimizchi. Bu 1,5 tonna, 2 tonnaga mo'ljallangan. Xo'p. Benzinli, 200 kubli bo'lgan, kubi. Aha. 6,5, 7,5 metr rasxod qiladigan 100 km masofaga. Xo'p, radiatorlik. Radiatorli. Mana zapaska balonlar bor, mana nimalari bo'shni ushlaydi aka. Qormizlar ABS oldi orqa. Bu xolosa aka, mana bu ko'tarishi borti 220 ga, biri 30. Umumiy ko'tarishi buni 1,5 ni 2 tonnagacha bemalol yetib qolishi mumkin. Tushunarli. Narxi
2050 dollardan bemalolga qolishlarini. Kami bor dedim. Kami bor. Kelishdi. Biz obunachilarga savdovuzdan kelsa arzonroq qo'yib. Endi bundan ham arzonroq deydigan mijozlarga imonda shu modellarimizning sal borti kichrog'i bor. 1900 dollardagi bu modelni arzonlashtiradi. 1900 dollar benzinovi, rasxoti? Rasxoti 100 kilometrga 5.5-6.5 litr rasxot. Qilamiz, tushunarlik. Mana hurmatli obunachilar, toza benzinligini haydayman degan obunachilarimiz uchun mana tavsiya qilamiz. Bu hech qanaqangi gibrid yoki haligi nima deydi? Dvijok qo'yishapti undan emas bu. Yo, undan emas. Faqat bu shu zavodskoy benzinovi so'ragan obunachilarimiz juda ham ko'p edi. Mana sizlarga zavodini ko'rsatib o'tyapmiz. Benzinovi Murave matrollarimiz. Xohlasa shu modelimiz samosval o'zi ko'taradigan modeli ham bor. U ham bor. O'zi ham ko'tarib yuradi. Xo'p, samosvalni ayting, keyin buni ayting. Narxi? Samosval modelimiz 2300 dollar, bu modelimiz 1950 dollar. 1150 dollar bu model. İki tane modelde var. Pasta, koy bağlayan, mal bağlayan joylara geçe bor. Pastalarda zaman koy pol kabinalara geçe bor. Xullas, nima deydi? Xaridorlarimiz kelsa, ishlar bitib ketadi. İşlari bemalol bitadi. Benzin desalar, benzin, elektronli akkumulyatorli esa akkumulyatorli. Akkumulyatorlari ham xohlasa qo'sh balonni olish mumkin, ikkitadan to'rtta balon orqada. Xohlasa kabinali loboy modellardan bor. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Xo'p, menga joydan sklatidan keladigan obunachilarimiz uchun, injiq obunachilarimiz uchun mana sklatiga ham ko'rsatib o'tyapmiz. Sklatdan ham kelib tanlab xarid qilsalar ham bo'laveradi mana. Ko'rsatib o'tilmaganlari ham bo'lishi mumkin mana shu yerda. 300 kiloliklarimiz mana zo'rlari bor, rasvetkalari, xullas hammasidan bor. Sklatimiz yig'ma jarayonlar mashinadan chiqib ketadi. Birinchi qo'l o'zlariga murojaat qilaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, xullas hammasidan bor. Pul topar muraveylarimiz. Nomerlarni qo'yib qo'yaman. Batafsil ma'lumotni o'sha yerdan olaverasizlar. Kimga mana shu matrollarimiz qiziq bo'lsa, nomer orqali bog'lanib zakaz berib olsa, 12 ta viloyatga kelishni holda bo'ladi. Vodiy bo'ylab esa bepul.